farzandlarimizga bergan medal, O'zbekiston iftixori medali hamda zamonaviy mashinalaringiz uchun siz bilan yuzma-yuz ko'rishib turganimdan men O'zbekistonning eng baxtli ayoli, onasi deb o'zimni hisoblayman. Sizga juda ham katta rahmatlar aytaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Rahmat. Katta rahmat sizlarga mana shunday o'zbekona qilgan mana shunday niyatlaringiz, mana shu liboslaringiz, mana ko'p mana bugun bir fikr keldi, buni ham aytmoqchiman. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'p masalalar ko'tarilyapti. Bizni o'zbekona kiyinishlarimiz, ro'mollarimiz, bitta narsani hammamiz bilaylik. Qanday yarashadi o'zbekona ro'mollar, qanday yarashadi o'zbekona kiyinishlarimiz. Hech kim hech bolaga hech qachon qarshi bo'lmagan. Mana shu sizni turishingiz menga o'zbek timsoli. Mana shu ro'molingiz menga muqaddas o'zbek onasini timsoli. Mana shu ro'mollar bilasizlarmi, bizni buyukligimiz, samimiyligimiz, o'zligimizni anglash timsoli. Mana shunday mehrli onamiz, singillarimiz, mana shunday yurishga hech kim hech qachon qarshi bo'lmagan, bo'lmaydi ham bu O'zbekistonda. Mana shunday o'rnak bo'lish bu hammamizga namuna. Mana hammamizni buvilarimiz o'tgan hayot onalarimiz bor, ularni kiyinishiga qarab hammamiz havas qilamiz. Bu kiyinish kerak bo'lsa bu madaniyat, boshqa davlat ayollariga ham namuna. Ana shu namuna bilan men sizga yana bir marta o'z minnatdorligimni, men ham siz bilan mana shunday o'g'il tarbiyalaganingiz uchun siz bilan samimiy ko'rishganim bilan men ham baxtiyorman. Siz baxtiyor onasiz, men baxtiyor prezidentman siz orqali. Rahmat.